Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala sayyidina Rasulillah. Amma ba'd. Muhtaram azizlar, Ubaydulloh ibn Mas'ud Buxoriy rahmatullohi alayhining Muxtasarul Viqoya kitobiga oid sharhlarimizni davom ettiramiz. Biz o'tgan suhbatimizda kinoya lafzlari xususida birgalikda ushbu kitobdan ilm olgan edik. Endi yana bir masala bor. Ayol kishiga taloqni o'zini ixtiyoriga topshirish masalasi ham keladi. Bu ham fiqhiy hukmlar, shariatimiz hukmlarini ostiga kiruvchi bir masalalar hisoblanadi. Er-xotinlar o'rtasida bo'ladigan narsalar bo'lgani uchun bu ham alohida bob bilan bu yerda bayon qilinadi. Alohida bo'lim bilan. Bismillahirrohmanirrohim. Tahfizu talaqiha ilayha yataqayyadu bi majlisi ilmiha illa an yaqula kullama shi'ti aw mata shi'ti aw idha shi'ti bi khilafi in shi'ti va la yarji'u anhu. Demak, taloqni unga topshirishlik, ya'ni ayolga topshirishlik. Bu masala kinoya bobida ham o'tdi. Ixtiyoriy o'zingni ixtiyor qilgan yoki ishing o'z qo'lingdadir deyilgan so'zlar kinoya bobida o'tdi. O'shanda kinoya bobida biz undan nima tushishligini aytmagan edik. U joyda niyat qilsa ham u yerda taloq emas, balki nima? Xotinga taloqni topshirishlik e'tiborga olinadi. Amruki biyadiki, ish seni qo'lingda, ixtiyoring qo'lingda, ixtiyoriy o'zingni yo'lingni o'zing tanla degan so'zlar, bular kinoya so'zlari bo'lsa-da, ular tahfizga, xotinga o'ziga taloqni topshirish, ajralishni topshirishni o'ziga ixtiyoriga berish hisoblanadi. Shu ma'noda aytilsa, ular nima bo'ladi? Tahfiz, ya'ni xotinga taloqni topshirish bo'ladi. Bu inshaalloh bu lafzlar yana bu bo'limda ham keladi. Tahfizu taloqiha ilayha. Xotinning taloqini xotinning o'ziga topshirishlik yataqayyadu bi majlisi ilmiha. Xotinning o'shani bilganlik o'rniga, ya'ni tahfiz bo'lganini bilganlik majlisiga qaytlanadi, holatiga qaytlanadi. Ya'ni ayol kishi eridan to'g'ridan-to'g'ri eshityapti yoki vakil orqali eshityaptiki, ayolning o'ziga nima qilindi? Talog'ini berish ixtiyori topshirildi. U ana shu majlisda bo'lgan holatida, ana shu majlis nima ekanligi, ya'ni o'sha holat, o'sha joyda o'tirish holati yoki turgan holati yo bir ish qilayotgan bo'lsa, shuni bitta majlis hisoblanadi, boshqasiga o'tguncha. Quyida bayon qilinadi, u o'sha majlisning o'ziga qaytlanadi. U majlisdan keyin o'tib ketib qolsa, u majlis o'tib, u bir ish qilayotgan bo'lsa, boshqa ishga o'tdi, bir joyda o'tirgan bo'lsa, boshqa joyga chiqib ketadigan bo'lsa, demak, haligi berilgan ixtiyor bekor bo'ladi. Shuning uchun aytibdi, yataqayyadu bi majlisi ilmiha. Ya'ni xotinni o'sha tahfizni bilgan majlisiga qaytlanadi. Bundan tashqariga chiqmaydi. O'sha majlisning o'zida ayol o'zini taloq qilishlik huquqiga ega bo'ladi. Majlisdan keyin emas. Illa yaqula, illo bir holat borki, kullama shiti, har qachonki xohlasang o'zingni taloq qilishing mumkin desa, unda har qachonki degandan keyin u ketdi, u majlisning o'ziga qaytlanmaydi. Yoki mata shiti, qachonki sen xohlasang taloqsan desa, misol, bunda ham ketdi, tamom, umrning oxirigacha u majlisning o'ziga qaytlanmaydi. Yoki idha shiti, qachon xohlasang desa. Mana bu holatlarda nima bo'lar ekan? Qachonki xohlasang o'zingni taloq qilishing mumkin. Qachonki xohlasang yoki har qachonki xohlasang o'zing ixtiyoring o'zingda desa, bunda majlisga qaytlanmaydi. U bir umrga ketadi. Qachon bo'lsa ayol kishi o'zini taloq qilish huquqiga ega bo'ladi. Bi khilafi inshiti, lekin inshiti agar xohlasang desa, agar xohlasang taloqsan, agar xohlasang o'zingni taloq qilishing mumkin desa, unda o'sha majlisning o'ziga qaytlanadi. Agar so'zi aytilsa, lekin qachonki, vaqtiki, har qachoniki deyilsa, unda bir majlisdan emas, bir umrga xotinga ixtiyorini bergan hisoblanib qoladi. Vala yarjiu anhu. Bu erdan chiqqandan keyin, bu lafz erdan chiqdimi? Vala yarjiu anhu. Er u gapni qaytib ola olmaydi, u gapidan ortga qayta olmaydi. Bo'ldi, tamom. Gapirdimi? Majlis tugaguncha nima bo'ladi? Xotinda huquq bo'ladi. Men endi qaytib oldim deb ayta olmaydi endi. Va ila g'ayriha la yataqayyadu. Endi o'zi asli xotinni o'ziga topshirish bor, taloq qilishni. O'zing ixtiyor qil, o'zing nima qilishing mumkin, taloq qilishing mumkin. Xohlasang o'zing taloq qilib ol deb, lekin boshqaga ham berish mumkin-da. Misolgohida
otasiga, onasiga mayli siz taloq qilishingiz mumkin. Xohlasangiz taloq qiling deb turib berishi mumkin ixtiyorni. Ana shunaqa bo'ladigan bo'lsa, nima bo'ladi desa, la yataqayyad. U majlisga qaytlanmaydi endi. U haligi topshirilgan, taloq berish topshirilgan odam bir majlis, o'sha majlis tugaguncha emas, eshitgan majlisi. Shu gapni bilgan majlis endi. Undan keyin ham bir umr ayolni nima taloq qilish huquqiga ega bo'lib qoladi. Va yarji'u, lekin er gapidan qaytib olishi mumkin. Boshqa odamga topshirdi taloq qilishni, otasiga, onasiga yoki qizni, kelinni, xotinni onasiga topshirish mumkin, yaqinlariga, mana qiz o'zingiz taloq qilib olishingiz mumkin meni nomimdan deb misol. Bu holatlarda endi ular taloq qilguncha gapidan qaytib olishi mumkin. Lekin xotinni o'ziga topshirganda qayta olmasdi. Yuqorida bu aytib o'tildi. Endi majlis degan so'z o'tdi. Majlis uni vaqti belgilanganmi? O'tirish degani o'zi majlis degani. Nima degani u? Qayerdan qachongacha majlis hisoblanadi, bir majlis hisoblanadi desa aytadiki, val majlisu innama yaxtalifu bil qiyami. Majlis turish bilan o'zgaradi. Ya'ni o'tirgan holatidan turib ketdi, demak majlis o'zgardi u. O'tirganda shu gapni eshitdi, ayoliga ixtiyor berdi taloq qilishni. Endi turguncha taloq qilish huquqiga ega bo'ladi, o'zini taloq qilish. Turib ketdimi, majlis o'zgaradi. Avi zahab yoki yurib ketish bilan tukka turgan joyda bu ixtiyorni bergandi, u tikka turgan joyda boshqa yoqqa qarab yurib ketib qoldi. Avi shuru'i fi qawlin aw amalin la yata'allaqu bima mada. Yoki o'tgan narsa, ya'ni tahvizga aloqador bo'lmagan, ya'ni taloqqa aloqador bo'lmagan bir ishga yo so'zga kirishib ketishlik bilan ham nima bo'lishi mumkin? Majlis o'zgaradi. Masalan, non yopayotganda endi kir yuvishga o'tib ketdi. Demak, majlis o'zgardi deb hisoblaymiz. Misol, uyni supurayotganda endi boshqa ishga o'tib ketdi. Masalan, tashqaridagi bir boshqa ishni ovqat qilishga o'tib ketdi masalan. Demak, majlis o'zgargan bo'ladi. Chunki oldingiga oid narsa emasdi endi u. Lekin tahvizga oid ishga qilsa, masalan, sen o'zing taloq qilish mumkin degan vaqtda endi nima qilyapti? Kiyimlarni yig'ishtirishga tushdi. Bir ishni qilyotdi, ovqat qilyotdi, kiyimlarni yig'ishtirishga tushdi yoki telefonga borib otasi bilan maslahat qilishga tushdi. Telefon qilyapti, boshqa ish, lekin tahvizga oid ish bo'lgani uchun unda hali majlis o'zgarmagan bo'ladi. Lekin u o'sha taloqni topshirishga, taloqqa oid bo'lmagan boshqa bir ishga o'tib ketsa, qilayotgan ishidan boshqa ishga o'tib ketadigan bo'lsa, unda ham majlis o'zgargan, majlis tugagan hisoblanadi. Hop, va fulkuha kabaytiha va sayru dabbatiha kasayriha. Endi bir odam, bir xotin kemada ketyapti, eri kemada ketayotgan holatda nima qildi? Tahfiz qildi. Ya'ni unga talog'ini berdi o'zini ixtiyoriga. Shu holatda u uyning kabi bo'ladi. Kema yurib ketadi-yu. Kema suzib ketadi, bir joydan boshqa joyga suzib ketadi-da, u ayol uni ichida o'tiribdi. U kemani yurgani, ayolni yurgani hisoblamaydi. Xuddi uyning ichida o'tirgandek bo'ladi. U uyning ichida turib boshqa joyga ketsa, keyin majlis o'zgaradi-yu. Bunda ham kemada bir joyda o'tirgan bo'lsa, boshqa joyga turib ketsa, keyin o'zgaradi. Lekin o'tiribdi, lekin kemani o'zi suzib ketyapti. Yoki samolyot yurib ketyapti. Mana bu narsalar nima hisoblanadi? Yoki mashinani orqa o'rindig'ida ketyapti, tahfiz qilindi, ketyapti. U o'tiribdi, boshqa narsa qilgan yo'q. Demak, u o'zgarmaydi. U uyda o'tirgandek bo'ladi. Misol, kemada, samolyotda, avtobusda o'tirgan bo'lsa. Lekin sayru dabbatiha kasayriha. Lekin ot minib ketyapti. Bir markabning ustida minib ketyapti, yoki mashina minib ketyapti. Ixtiyorida-yu o'zini yurgizishlik, to'xtatishlik. Shu holatda uning yurishi o'zini yurishi bilan teng. Mana otda to'xtab turibdi, misol, unga tahfiz qilindi, otni yurgizib yubordi. O'zi yurgan bilan teng. Demak, majlis o'zgargan bo'ladi, endi unda ixtiyor qolmay qoladi taloq qilishlikka. Mashinada ham o'zi turibdi, mashinada yurib ketyapti endi. Yurib ketsa, u majlisni o'zgartirgan hisoblanadi. Va fi ixtari bi niyyati tahfizi faqalat ixtartu la yaqa'u illa ba'inatun. Endi bir erkak ayoliga sen ixtiyor qil, ya'ni o'zingni tanla, o'zingni taqdiringni tanla deyapti. Tahfiz niyatda, ya'ni taloqni topshirish niyatda aytadigan bo'lsa, faqalat ixtartu, men o'zimni ixtiyor qildim desa, bu so'zlarda, ya'ni taloq so'zi ishlamasdan, bular yuqorida o'tgan darsimizda aytganimizdek, bu joyda kinoya lafzlari bo'layotgani uchun boyin taloq tushadi. Raj'i emas, boyin taloq tushadi. Va shulita zikrun nafsi min ahadihima. Lekin bu o'rinda nafs, ya'ni o'zingni degan so'z bir tarafdan aytilishi kerak. Ixtiyoriy nafsaki deyish kerak. Ya'ni o'zingni ixtiyor qil, o'zingni yo'lingni tanla deyish kerak. Tanla deb qo'yish bilan o'zi bo'lmaydi.
yo er tarafdan yo xotin tarafdan. Er masalan tanla desa, men ya'ni ixtiyoriy degan arabchasiga tanla desa, men o'zimni tanladim. O'zimni yo'limni o'zim tanlashga ixtiyor qildim desa misol. Nima bo'ladi deyapti? Unda taloq tushadi, ya'ni shunda boyin taloq tushadi deyapti. Av qavluhu ixtiyoriy ixtiyorat, yoki arab tiliga xos bu gap, o'zingni bir ixtiyor qilishni ixtiyor qilib tur, ixtiyorotan degan ishni ham buyruqdan tashqari o'sha ishni nomini ham aytib qo'ysa, ixtiyoriy ixtiyoratan. Ixtiyor qil, ya'ni tanla, bir tanlashlikda o'z yo'lingni tanlab turib, masdarini, ya'ni o'zagini zikr qilib qo'ysa ham bu ham nima shart qilinadi. Nafs zikr qilmasa, mana shu o'zing degan so'z aytilmasa, bu ixtiyoratan deyish kerak. Shunda ixtartu, ayol kishi ixtartu deyish kerak. Ya'ni tanladim deyish kerak. Ya'ni bu o'rinda nafs, o'zimni, sen o'zingni degan narsalar qo'shish shart emas ekan, agar ixtiyoriy ixtiyoratan deb aytadigan bo'lsa. Walau karraraha thalathan fakhtarat ihdaha fa thalathun. 3 marta takrorladi endi. Sen o'z yo'lingni tanla. Chunki o'zingni tanla, o'zingga ixtiyor qil yo'lni, o'zingni taqdiringni o'zing tanla deb masalan ixtiyoriyni shunaqa tarjimalari bor-da endi o'zbekchada. Shunaqa deb 3 marta takrorladi. Ixtiyoriy deb. U xotin 3 tadan bittasini men tanladim, ixtiyor qildim desa, fa thalathun baribir 3 taloq tushaverar ekan. Walau qalat tallaqtu nafsi aw ixtartu nafsi bi tatliqatin fa ba'inatun. Lekin u tallaqtu nafsi, ya'ni o'zimni men taloq qildim desa, yoki men o'zimni nafsimni taloq qildim, ya'ni nafsim bitta o'zimni bir taloq bilan ixtiyor qildim desa, bunda nima bo'ladi? Boin taloq tushar ekan baribir bu yerda. Ya'ni nafsi degan so'zni qo'shsa yoki ixtiyor qildim deb turib o'zimni degan so'zlarni qo'shadigan bo'lsa, bunda bir boin taloq tushar ekan. Wala qala amruki bi yadiki bi niyyati at-tahfiz fa talaqat nafsaha fa ba'inatun wa inna wa thalatha yaqa'na. Hop, amruki bi yadiki desa, sen ishing o'z qo'lingdadir deyapti. Ya'ni ixtiyoring qo'lingdadir deyapti. Bu tahfiz niyatda, xotinga taloqni topshirish niyatda aytadigan bo'lsa, fa talaqat nafsaha, xotin o'zini taloq qiladigan bo'lsa shu holatda fa ba'inatun bir boyin taloq tushadi. 3 taloqni niyat qilib aytgan bo'lsa, amruki biyadiki, ixtiyoring seni o'zing qo'lingdadir, ishing qo'lingdadir degan vaqtda 3 taloqni niyat qilgan bo'lsa, xotin o'zini taloq qiladigan bo'lsa, yaqoni 3 taloq tushadi. Bu masala amruki biyadiki degan narsa kinoya bo'lgani uchun. Endi va fi amruki biyadiki fi tatliqatin aw ixtari tatliqatan faxtarat faraj'iyatun. Yana bir masala bor bu yerda. Sen ishing o'z qo'lingdadir, ixtiyoring qo'lingdadir deganda taloq so'zini qo'shib qo'yish holati bor. Unda nima bo'ladi desa, unda raj'iy taloq tushadi. Ya'ni sen o'zing amruki biyadiki fi tatliqatin, bir taloq qilishda seni ishing qo'lingdadir. Yoki o'zingni bir taloq qilishni ixtiyor qil deyapti. Shunda bir taloqni ixtiyor qil, bir taloqni tanla desa, men tanladim shuni deyapti. Shuni ixtiyor qildim deyapti. Shu holatda raj'iy taloq tushar ekan. Tahfiz, ya'ni ayolga taloqni topshirish masalasiga oid hukmlar yana davom etadi. Inshaalloh davom ettiramiz. Alloh taborak va taolo ilmlarimizga ziyodali bersin, manfaatli ilmlar ato qilsin. Va axiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin.